Tatami C. Tatami C. Voli Vazim Uzbekistan, Batajon Mamarajabov. Tatami iya. Vazni Panjoblarning mardon, judokor bozorga safar az jumladan Tojikiston, Ramazon Shodiyev va judokor bo judokor az jumladan O'zbekiston, Abdulla Kilichek. Tatami C. Vazni 60 kg avar, judokor bozorga safar az jumladan Tojikiston, Anusherbon Shamsov va judokor bo judokor az jumladan Tojikiston, Alijon To'yrov.
татами ду ғолиб аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Гулмазҷон Зокиров. Татами ду даври аввал вазни 55 кг ҷудокор бозоги сафед аз ҷумҳурии Қозоқистон Бакир Осербай ва ҷудокор бозоги кабуд аз ҷумҳурии Тоҷикистон Оятулло Абдураҳмонов. Татами як даври аввал вазни 50 кг ҷудокор бозоги сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Мироншоҳ Бахроров ва ҷудокор бозоги кабуд аз ҷумҳурии Тоҷикистон Эҳромиддин Тоҷиддинзода. Татами се даври аввал вазни 60 кг ҷудокор бозоги сафед аз ҷумҳурии Тоҷикистон Искандаршоҳ Саидов ва ҷудокор бозоги кабуд аз ҷумҳурии Тоҷикистон Умарҷон Муҳаммадбеков. Татами се ғолиб аз ҷумҳурии Тоҷикистон Умарҷон Маҳмадбеков. Татами се даври аввал ҷудокор бозоги сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Нурмуҳаммад Назар ва ҷудокор бозоги кабуд аз ҷумҳурии Тоҷикистон Умарҷон Азмиддинзода.
Tatami do Wali Wazir Jumhuriyat Tojikiston Oyatulloh Abdurahmonov. Tatami C. Judokor bo Zodi Safed az Jumhuriyat Uzbekiston Asadbek Rajabov. Musofir shirin qilgan varishgar Azim Tojikiston g'oliblar va varishgar Asadbek Rajabov bo'lishadi. Tatami C. Vazni 60 kg. Judokor bozori Safed az Jumhuriyat Tojikiston Sunatulloh Rajabov. Va judokor bozor Kabul az Jumhuriyat Tojikiston Mahsabur Karimov. Tatami do. Vazni 55 kg. Judokor bo judokor Safed az Jumhuriyat Tojikiston Omar Nazrulloh. Va judokor bo judokor Kabul az Jumhuriyat Tojikiston Najibulloh Abdullah.
Tatami Volleyball Junior Tajikistan Najibullah Abdalli. Tatami Raqibali navbatda vazni 55 kg mardum judokor bo judokor safed az Jamhuriyat Tojikiston Ahmad Muratov va judokor bo kabod az Jamhuriyat Ozarbayjon Ibrohim Talibov. Tatami Volleyball Junior Ozarbayjon Ibrohim Talibov. Tatami G'olib Muhammad Ali Hafizzoda. Tatami vazni 55 kg judokor bo judoki safed az Jamhuriyat O'zbekiston Ozodbek Atoqulov va judokor bo kabul az Jamhuriyat Tojikiston Idimad Temurov. Tatami Volleyball Jamhuriyat Tojikiston Muhammad Safo Mirzo Safarzoda. Tatami judokor bo safed az Jamhuriyat Tojikiston Abdurahmonov va judokor bo kabud az Jamhuriyat O'zbekiston Jasurbek Qahramon.
Tatani Yak. Judoka Bojang Samet Azimli, O'zbekiston, Zafarbek Sharipov. Tatani Yak g'olib Azimli O'zbekiston, Zafarbek Sharipov. Tatami Yak davri avval vazni 50 kg. Judoka Bojang Samet az Jumhuriyat Tojikiston, Abu Muslim Abdullayev. Va judoka Bojang az Jumhuriyat O'zbekiston, Temur Malik Eshqullatov. Tatami do davri avval vazni 50 kg. Judoka Bojang Samet az Jumhuriyat Tojikiston, Firdaus Nabijonov. Va judoka Bojang az Jumhuriyat O'zbekiston, Shohrux Inomjonov.
Tatami 3. Volleybaz Jumhuriy O'zbekiston Jasurbek Qahramon. Tatami ise raqobat inovatli vazn shaxslardan judokor Bojoni Safar az Jumhuriy Tojikiston Komil Sharipov va judokor Bojoni Kabot az Jumhuriy O'zbekiston Eldorbek Foziljonov. Komando Talibon da Tatami 2. Tatami 2. Volleybaz Jumhuriy O'zbekiston Shohrux Inomjonov. Komando Talibon Tatami 2. Tatami ise Volleybaz Jumhuriy Tojikiston Komil Sharipov. Tatami ise raqobat inovatli vazn shaxslardan judokor Bojoni Safar az Jumhuriy Tojikiston Alimjon Alimov va judokor Bojoni Kabot az Jumhuriy Ozarbayjon Muhammadali Musayev. Tatami 2. Vazni panjopazlarga judokor Bojoni Safar az Jumhuriy O'zbekiston Azamat Sobirov va judokor Bojoni Kabot az Jumhuriy Tojikiston Armon Safarov.
Tatami do voli vás ženy Uzbekistan Azamat Sobiyev. Tatami do vazny 55 kg davranlar Judokor Bojanistovi Azmi Qozog'iston Muslim Qulbayev va voli va Muslim Qulbayev ishlar. Tatami do vazny 55 kg Judokor Bojanistovi Azmi Tojikiston Najmiddin Jo'rayev va Judokor Bojanistovi Azmi Tojikiston Yoqubjon Saidnabiyev. Tatami ise voli vás Tojikiston Abu Muslim Abdulloyev. Tatami jak Judokor Bojanistovi Azmi Tojikiston Madixon Davlatov va Judokor Bojanistovi Azmi Ozarbayjon David Mahmudov. Tatami ise voli vás Joni Ozarbayjon Muhammad Ali Qusiyev va tatami ise raqobati navbati miyoni mardon Judokor Bojanistovi Azmi Tojikiston Muso Haydarov va Judokor Bojanistovi Azmi Tojikiston Nurali Nasibov. Tatami ise voli vás Tojikiston Nurali Nasibov. Raqobat navbatida tatami ise davri avval vazn 60 kg Judokor Bojanistovi Azmi Uzbekiston Fazliddin Yoqubov va Judokor Bojanistovi Azmi Tojikiston Zayd Rizoyev.
Tatami 2 volleyball Tojikiston Yakubjon Saynabiyev. Tatami 2 وزنی 55 کیلوگرم جودوکار موجودی سفید از جمهوری تاجیکستان مصطفی نصیرov و جودوکار موجود کبود از جمهوری ازبکستان Asilbek Xolmuratov. Tatami ise voleybol O'zbekiston Fazliddin Yoqubov. Raqobat inobatida tatami ise vazni 60 kilogram جودوکار موجودی سفید از جمهوری تاجیکستان فهیم لیستانبوی و جودوکار موجودی کبود از جمهوری تاجیکستان ابراهیم شمسی.
Tatami se volleyball jumri Tojikiston Ibrohim Shamsi. Raqobat inovatida tatamisi vazni 60 kg. Judokor bu judogi Safeda jumri Tojikiston Nazriddin Shukrullo. Va judokor bu judogi Kabul az jumri O'zbekiston Asilbek Isakulov. Tatami do volleyball jumri O'zbekiston Asilbek Xolmuratov. Tatami se. Tatami do. Vazni 55 kg. Judokor bu judogi Safeda jumri Tojikiston Safiyalloh Nazarov. Va judokor bu Kabul az jumri O'zbekiston Abduvali Turgunov. Tatami yak. Volleyball jumri Ozarbayjon David Mahmudov. Tatami ise volleyball jumri O'zbekiston Asilbek Isakulov. Tatami yak. Raqobat vazni 50 kg.
Judokor با جدی سفید از جمهوری ازبکستان اسلامبek Abdurahimov و جودوکار با جدی کبود از جمهوری تاجیکستان احمدجان خوجا. Татами се рақобати навбати вазни 66 кг жудокор бо жуди сафед аз ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Искандарзода ва жудокор бо жуди аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Мирсаид Ҷура. Татами до Бомбаско. Татами Голиб аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Исломбек Абдурахимов. Татами рақомати навбатӣ ёни мардон вазни 40 кг ҷудокор бо ҷудоки сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Нигора Сафарова ва ҷудокор бо ҷудоки кабуд аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Эъзоза Нариманова.
Tatamiga g'oliba Jamhuriy Tojikiston Safiyulloh Nazarov. Darıtami raqobatchi navbati vazni 66 kg davri avval judokor bozori Safiyulloh Jamhuriy Tojikiston Bilol Karimov va judokor bozori Jamhuriy Qozog'iston Maqdavlet Kapeshev. Tatami g'oliba Jamhuriy O'zbekiston Nigora Safarova. Darıtami raqobatchi navbati vazni 66 kg judokor judokor Safiyulloh Jamhuriy Tojikiston Muhammad Xayrollozoda va judokor Kabul Jamhuriy O'zbekiston Asadbek Hayitov. Tatami esa g'oliba Jamhuriy O'zbekiston Mirsaid Jo'rayev. Tatami esa raqobatchi navbati vazni 66 kg judokor bosh vazir Safiyulloh Jamhuriy O'zbekiston Shermuhammad To'rdiboyev va g'oliba Shermuhammad To'rdiboyev bo'lishdi. Tatami g'oliba Jamhuriy O'zbekiston Asadbek Hayitov. Tatami esa raqobatchi navbati judokor bosh vazir Safiyulloh Jamhuriy O'zbekiston Maksim Kochbek va judokor bosh Kabul Jamhuriy Tojikiston Muhammadjon Jafurov. Raqobatchi navbatida Tatami vazni 66 kg davri avval judokor bosh vazir Safiyulloh Jamhuriy Tojikiston Jovidon Sherimbekov va judokor bosh Kabul Jamhuriy O'zbekiston Ibrohim Yusupov.
татами ду рақобати навбатӣ вазни 66 кг ҷудокор бо ҷои сафеди аз ҷануби Тоҷикистон Муҳаммаҷон Ҳомидов ва ҷудокор бо ҷои кабуд аз ҷануби Ӯзбекистон Ҷалолиддин Авриев. Татами се ғолиб аз ҷануби Ӯзбекистон Максим Кочи. Рақобати навбатӣ дар татами се даври дуюм вазни 60 кг ҷудокор бо ҷудокаи сафед аз ҷануби Қозоқистон Ернур Бачергалӣ ва ҷудокор бо ҷудокаи кабуд аз ҷануби Тоҷикистон Азимҷон Ҷаборов. Татами ғолиб аз ҷануби Ӯзбекистон Иброҳимҷон Юсупов. ва рақобати навбатӣ дар татами вазни 66 кг ҷудокор бо ҷудокаи сафед аз ҷануби Тоҷикистон Мустафо Раҷабов ва ҷудокор бо ҷудокаи кабуд аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Фазлиддинҷон Азизҷонов.
Tatami do g'olib az jumladan O'zbekiston Jaloliddin Qabriyev. Raqobatning tatami do judokor Ojdagi Samir az jumladan Tojikiston Yunus Kadoyev. Va judokor Ojdagi Kabul az jumladan Tojikiston Biloliddin Habibullazoda. Tatami ise g'olib az jumladan Qozog'iston Yenur Bachegali. Dar tatami ise raqobat navbati Davron Duryom vazni 60 kg. Judokor Ojdagi Samir az jumladan Tojikiston Aminjon Qodirov. Va judokor Kabul az jumladan Tojikiston Xayriddin Sirojov. Tatami g'olib az jumladan Tojikiston Mustafo Murodjon. Tatami ise g'olib az jumladan Tojikiston Aminjon Qodirov. Raqobat navbatida tatamiyat davri avval judokor Ojdagi Samir az jumladan Tojikiston Salohiddin Sharipov. Va judokor Ojdagi Kabul az jumladan Tojikiston Ahmad Misakov. Raqobati navbati dar tatami se davri do'yum judokor Ojdagi Samir az jumladan Tojikiston Muhammadjon Mirzoyev. Va judokor Ojdagi Kabul az jumladan
Tojikiston Muhammad Soleh Sobirov. Madame voleibol sobre Tojikiston Yunus Kadoyev. Raqobatning navbatini Akademiya Hindu judokor bu judokor safar az jumladan Tojikiston Naqibjon Mirzoyev va judokor bu judokor qabul az jumladan O'zbekiston Asilbek Abduqodirov.
Tatami Seyir G'olibaz Jumhuriyat Tojikiston Muhammadjon Mirzoyev. Raqobat navbatida tatami ise davri do'yim vazn 60 kilogramm judokor bu Jo'gi Safed az Jumhuriyat Tojikiston Ehson Salohiddinov va judokor bu o'zini qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Otajon Mamarrajabov. Tatami G'olibaz Jumhuriyat Tojikiston Salohiddin Sharif. Raqobat inovati yaratami davri avval judokor bu Jo'gi Safed az Jumhuriyat Tojikiston Alijon Ismatzola va judokor bu Jo'gi qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Shohrux Norboyev. Tatami G'olibaz Jumhuriyat O'zbekiston Shohrux Norboyev. Va tatami raqobat inovati vazni 60 kilogramm judokor bu Jo'gi Safed az Jumhuriyat Tojikiston Alijon Hasanov va judokor bu Jo'gi qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Amirxon Ozodov.
در تقامی دو والی وزیر تاجیکستان نقیبجان میرزاєв. و رقابت نوبتی وزنی 55 کیلوگرم در دوم جودوکار با جودوکی سفر ازشون تاجیکستان ابوبکر خودروی و جودوکار با جودوکی ازشون ازبکستان رمزالدین اسماعیلov. در دوم سه والی اعظم جمهوری تاجیکستان احسان صلاح‌الدینov. و رقابت نوبتی در قدمی سه در دوم وزن 60 کیلوگرم جودوکار با جودوکی سفید از جمهوری ازبکستان رسولبek پرداyev و جودوکار با جودوکی کبوتر جمهوری تاجیکستان ندوشربان شمسov. در تقامی دو والی وزیر تاجیکستان ابوبکر خودروی و رقابت نوبتی در تقامی دو در دوم وزن 55 کیلوگرم جودوکار با جودوکی سفید از جمهوری تاجیکستان محمد شریف نوراللهov و جودوکار با جودوکی از جمهوری ازبکستان اولمازجان زاکیرov.
Татамиян голиба аз ҷумлаи Ӯзбекистон Амирхон Озодов. ва дар ҳангоми як рақобати навбатӣ ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Ӯзбекистон Маҳмудбек Темиров ва ҷудокор бо ҷудогии калон аз ҷумлаи Тоҷикистон Усмон Содиқов. Татамиян голиба аз ҷумлаи Ӯзбекистон Маҳмудбек Темиров. рақобати навбатӣ дар татамии як вазни 50 килограмм навбекилу ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Ӯзбекистон Абдуразоҷон Бурҳонов ва ҷудокор бо ҷудогии кабуд аз ҷумлаи Тоҷикистон Бунёмин Каримов.
Batamian Volleyball Cumhuriyet Uzbekistan Abdurazakjon Nuronov. Va Dadatani Yak Davradev Vaslan Pajoklardan judokor boshlovchi Safar Jumhuriyat Tojikiston Abu Bakr Shabozov va judokor boshlovchi Jumhuriyat Tojikiston Mahmudjon Bobokeldiyev. Batamian Volleyball Cumhuriyet Uzbekistan Bo'lmazjon Zokirov. Va Datatni Volleyball Cumhuriyet Uzbekistan Rasulbek Pardayev. Batamian raqobat navbati Davridiyev vazn shashlardan judokor boshlovchi Safar Jumhuriyet Tojikiston Umarjon Mahmadbekov va judokor boshlovchi Kabul Jumhuriyet Tojikiston Somoni Maqsudzoda. Batamian Volleyball Cumhuriyet Tojikiston Abu Bakr Shabozov. Va raqobat navbati Batamian vazn pajoklardan Davridiyev judokor boshlovchi Safar Jumhuriyet Tojikiston Muyassar Saidov va Muyassar G'olibiyatov
با دست میاد برای رقیبش اشراق نوازیدن. رقابت این آورد در رقمی یک دور دوم وزن 50 کیلوگرم جودوکار با جودوکار سفید از جمهوری تاجیکستان نجم‌الدین نباتزاده و جودوکار با جودوکار کبود از جمهوری تاجیکستان رمضان شادی. Raqamli duo g'olibi Jumhuriyat Tojikiston Oyatullo Abdurahmonov. Raqobat inovatini raqamli duo davri do'yim vazni 50 kilogram. Judokor با جودوگی سفید از جمهوری ازبکستان اسدبek رجبov و جودوکار با جودوگی کبود از جمهوری تاجیکستان صدیقی قربانov.
Tatami jak voli bazin Tojikiston Ramazon Shodiyeva. Va raqobatni navbatdagi davlatdagi vazni 50 kilogramm judokor bojdagi safida Jamhuriy Tojikiston Bilol Umarov va judokor bojdagi Qabul az Jamhuriy Tojikiston Ehromidi Tojikzoda. Tetapi itu volleyball Jamhuriy O'zbekiston Asadbek Rajabov. Asadbek ishtirok etgan raqibi u dari raqobat. Va raqobatning navbati davradagi vazni 55 kilogramm judokor bu judogi Safar Jamhuriy O'zbekiston Ruslanbek Soqidov va judokor bu judogi Qabul az Jamhuriy Tojikiston Najibullo Abdullayev. Tatami ise voleybol Jamhuriy Tojikiston Umarjon Muhammadbek. Tatami ise raqobatning navbati dar vazni 60 kilogramm davridayum judokor bu judogi Safar az Jamhuriy Tojikiston Inoyatullo Jalilov va judokor bu Qabul az Jamhuriy Tojikiston Abdullajon Yetimov.
Dar utami ise volleyball Jumlahi Tojikiston Abdullojon Aytli. Dar utami yan volleyball Jumlahi Tojikiston Ehromiddin Tojdilzoda. Войнат рaqobatini abadiy darajadagi sayyon davridoyum judokor mavjudi safar az Jumlahi Tojikiston Ibrohimjon Hasanov va judokor qabul az Jumlahi O'zbekiston Nurmuhammad Nazarov. Dar utami yan davridoyum judokor mavjudi safar az Jumlahi Tojikiston Ibrohimjon Jobirzoda va judokor mavjudi qabul az Jumlahi Tojikiston Umar Mirqullatov. Utamido raqobatni abadiy dar vazni panjobatchilarning davridoyum judokor mavjudi safar az Jumlahi Ozarbayjon Ibrohim Talibov va judokor mavjudi qabul az Jumlahi Tojikiston Yusuf Zamonov. Tatami ise volleyball az Jumlahi O'zbekiston Nurmuhammad Nazarov. Raqobat navoiy Tatami ise vazni 60 kg davridoyum judokor mavjudi safar az Jumlahi Tojikiston Umar Nosirov va judokor mavjudi qabul az Jumlahi Tojikiston Mahsabur Karimov.
Татамиян голиб аз ҷумҳурии Тоҷикистон Умар Муривахтов. дар рақобат дар татамиян даври дуюм вазнани ҷӯҳрат ҷудокор бо ҷудокии сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Бамир Сатарбеков ва ҷудокор бо ҷои қабул аз ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммадӣ Ҳафиззода. Татамиян дуюм рақобати навбатии вазни 55 килограмм ҷудокор бо ҷудокии сафед аз ҷумҳурии Тоҷикистон Шералӣ Латипов ва ҷудокор бо ҷои қабул аз ҷумҳурии Тоҷикистон Сайриддин Раҳимов.
Tatami ise voleyboz Jumhuriy O'zbekiston Jasurbek Qahramonov. Raqobatchi davlatlarning davra buyum Judokor boz Safin Jumhuriy Tojikiston Komil Sharifov va Judokor boz Kabul az Jumhuriy Tojikiston Nuriddin Sherov. Tatamido voleyboz Jumhuriy Tojikiston Sayriddin Rahimov. Tatamido raqobati navbati davra buyum Judokor boz Safin Jumhuriy Tojikiston Usmon Nazarov va Judokor boz Jumhuriy O'zbekiston Ozodbek Atoqulov. Tatamiyan raqobati navbati davra buyum Safin Jumhuriy Tojikiston Nig'matullo Ahmedov va Judokor boz Jumhuriy Tojikiston Abubakir Mirzoyev. Tatamido voleyboz Jumhuriy O'zbekiston Ozodbek Atoqulov. Tatamido raqobati navbati davra buyum Ozarbayjon boshlig'i Judokor boz Safin Jumhuriy Tojikiston Nisomuddin Qosimov va Judokor boz Jumhuriy Tojikiston Sulton Shokirzoda.
Notamice volleyball Jumbo Tajikistan Mehdi Sher. Notamice raqobat navbatini davriy vazirlash program Mudokor mavzuiy sahifasi Jumhuriy Ozarbayjon Muhammad Ali Husayn. Mudokor mavzuiy qabul Jumhuriy Tojikiston Murodbek Hojiyev. Volleyball Tojikiston Abu Bakr Mirzoyev. Tetapi raqobati navbati davriy vazn panjoblar Judokor boshlig'i Safar Jumhuriy O'zbekiston Safoxo'ja Sayfulloyev va Judokor boshlig'i qabul Jumhuriy Tojikiston Muhammad Safo Mirzo Safarzoda. Dengan ise volleyball Jumhuriy Ozarbayjon Muhammad Ali Husayn. Tatabido raqobati navbati davriy vazn panjoblar Mudokor boshlig'i Safar Jumhuriy Tojikiston Abdullobek Sobirov va Judokor boshlig'i qabul Jumhuriy O'zbekiston Shohrux Inomjonov.
Татамисе рақобати навбати даври дуюм ҷудокор бо ҷойгири сафед аз ҷумлаи Қозоқистон Сеҷан Маметов ва ҷудокор бо ҷомкабон аз ҷумлаи Тоҷикистон Нуралӣ Насимов. Татамиди оғоли аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Шоҳрух Имомҷонов. Рақобати навбати аз татамиди вазни 55 кг даври дуюм ҷудокор бо ҷойгири сафед аз ҷумлаи Тоҷикистон Муҳаммад Сано Маҳмадшоев ва ҷудокор бо ҷойгири кабод аз ҷумлаи Ӯзбекистон Азамат Собиров. Татамисе ғолиб аз ҷумлаи Қозоқистон Сеҷан Маметов. Татамисе рақобати навбатӣ дар вазни 60 кг даври дуюм ҷудокор бо ҷойгири сафед аз ҷумлаи Тоҷикистон Сафарман Асламзода ва ҷудокор бо ҷойгири кабод аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Фазлиддин Ёқубов.
татами як муғаллим аз ҷумлаи Тоҷикистон Шоҳрух Исоқов. татами як рақобати навбати давраи дуюм Юдокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Тоҷикистон Хусрав Сайфуллоев ва ҷудокор бо ҷокабон аз ҷумлаи Тоҷикистон Аббос Алиев. татами ду муғаллим аз ҷумлаи Ӯзбекистон Азамат Собиров. дар татами ду рақобати номати вазни 55 кг даври дуюм ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Қозоқистон Муслим Булбай ва ҷудокор бо ҷудогии камон аз ҷумлаи Тоҷикистон Алиҷон Давлатов. дар тамиси рақобати навбати даври дуюм вазни 60 кг ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Тоҷикистон Довуд Нураҳмадов ва ҷудокор бо ҷудогии камон аз ҷумлаи Тоҷикистон Иброҳим Шамсов.
Tatami ise vali vaziri Tojikiston Dovud Nurahmadov. Tatami do vali vaziri Jumhuriy Qozog'iston Muslim Qulbay. Raqobat navbatida tatami ise davrining vazn 60 kg. Unokor bo judogi safar az Jumhuriy O'zbekiston Asilbek Isaqulov va judokor bojoni qabul az Jumhuriy Tojikiston Abdurahmon Muhammadizoda. Dari tamitu raqobat navbati dar vazni 55 kg. Judokor bo judogi safar az Jumhuriy Tojikiston Salmon Ilozov va judokor bo judogi qabul az Jumhuriy Tojikiston Yoqubjon Saynabiyev. Tatami vali vaziri Jumhuriy Tojikiston Xusrav Sayfulloh. Tatami raqobati navbati vazni 50 kg davri do'yim. Judokor bo judogi safar az Jumhuriy O'zbekiston Temur Malik Eshqo'latov. va judokor bo judogi qabul az Jumhuriy Tojikiston Abubakr Quvvatov.
Татамияк г'олиб аз ҷумлаи Ӯзбекистон Темурмалик Ишқилов. Татамияк рақобати навбатӣ вазни 50 кг даври дуюм ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Ӯзбекистон Фурзан Ҳусейн ва ҷудокор бо ҷудои кабад аз ҷумлаи Тоҷикистон Идрис Мирзоев. Татами се рақобати навбатӣ вазни 55 кг даври дуюм ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Тоҷикистон Муҳаммад Ёсин Сулаймонов ва ҷудокор бо ҷудои кабад аз ҷумлаи Ӯзбекистон Мирсаид Ҷӯлаев. Татамияк г'олиб аз ҷумлаи Тоҷикистон Идрис Мирзоев. Татами дум г'олиб аз ҷумҳурии Тоҷикистон Салмон Фирозов. Татами дум рақобати навбатӣ даври дуюм вазни 55 кг ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумлаи Тоҷикистон Муҳаммадҷон Раҳматов ва ҷудокор бо ҷудогии кабад аз ҷумлаи Ӯзбекистон Асилбек Холмуратов.
Taqimli raqobat navbati dar vazni 55 kg davrida judoqor bosh vazir Safar Azimli Tojikiston Safiyalor Nazarov, judoqor bosh vazir Kabul Azimli Tojikiston Bahriddin Qurbonov. Татамиса Голибас Жумрей Tojikiston Muhammad Yosin Sulaymonov. Va raqobatning navbatida Tatamisi dar vazni 66 kg davrida judoqor bosh vazir Safar Azimli Tojikiston Ibrohim Boboxonov va judoqor bosh vazir Kabul Azimli O'zbekiston Shermuhammad Turdiboyev. To'g'ri G'oyibaz Ozarbayjon David Mahmudov. To'g'ri raqobatning navbati vazni 50 kg davrida judoqor bosh vazir Safar Azimli Tojikiston Muslim Nazirov. Judoqor bosh vazir Kabul Azimli O'zbekiston Islombek Abdurahimov.
Tatamiya g'olib az jumladan O'zbekiston Islombek Abdurahimov. Tatamiya raqobati navbati darvozasining 50 kg davridagi judokor boshidagi Safed G'az Jumhuriyati Tojikiston Murodali Murodzoda va judokor boshidagi Kabul G'az Jumhuriyati Tojikiston Hazratbek Mengniboyev. Tatami g'olib Tojikiston Tojikiston Safyalo Nazarov. Tatami raqobati navbati davridagi vazn 50 kg judokor boshidagi Safed G'az Jumhuriyati Tojikiston Abubakr G'anizoda va judokor boshidagi Kabul G'az Jumhuriyati Tojikiston Iso Qodirzoda. Tatami esa g'olib az jumladan Tojikiston Ibrohim Boboxonov. Raqobati navbatida Tatami esa darvozning 60 kg davridagi judokor boshidagi Safed G'az Jumhuriyati O'zbekiston Ravshanjon Rajabov. Judokor judokor Kabul G'az Jumhuriyati Tojikiston Habibullo Muhammad Rofi.
Татамиду волейболчилari Tojikiston Iso Qodirzoda. Tatamiyan voleybolchilari Tojikiston Hazratbek Mengniboy. Dar tatami do вазни 66 кг давидаю. Judokur bo judoni safed ajri Uzbekiston Asror Abduhamidov. Judokur bo judi kabud ajri Tojikiston Salohiddin Sharipov. Dar tatami yak вазни 40 кг judokur bo judoni safed ajri Uzbekiston Igora Safarova. Judokur bo judi kabud ajri Uzbekiston Ezoza Narimanova. Tatami ise voleybolchilari Tojikiston Habibullo Muhammadovga. Raqobatning nomadi tatami ise vazni 66 kg davridagi judokur bo judi safed ajri Tojikiston Rasul Hakimzoda. Judokur bo judi kabud ajri Uzbekiston Maksim Kochner.
Tatami ise volleyball Cumhuriyet O'zbekiston Daksiy Polsha. Raqobati navbati tatami ise vazni 60 kg Margla Iseyu. Judokor Bozdogi Kabul Jumhuriyet Qozog'iston Yernur Bachengali. Majlakor Bozdogi Kabul Jumhuriyet Tojikiston Aminjon Qodirov. Tatami raqobati navbati davri do'yim judokor va judogi Safed az Jumhuriyet Qozog'iston Mansur Xayzanov va judokor va Kabul az Jumhuriyet O'zbekiston Asadbek Hayitov. Tatami do g'olibas Jumhuriyet O'zbekiston Asror Abduhamidov. Raqobati navbatida tatami ise Margla Iseyu vazni 60 kg judokor Boshog'i Safed az Jumhuriyet Tojikiston Muhammad Soleh Sobirov va judokor Boshog'i Kabul az Jumhuriyet Tojikiston Ehson Salohiddinov. Tatami davri do'yim vazni 66 kg judokor Boshog'i Safed az Jumhuriyet O'zbekiston Shohrux Norboyev va judokor Boshog'i Kabul az Jumhuriyet Tojikiston Isoy Musozodar.
Tatamiya voleybolchilari Qozog'iston Mansur Xayrxanjan. Tatamiya raqobat navbati davridagi vazni 66 kg. Juda ko'p bo'g'zli safar hajmli Tojikiston Shamil Ismoilov. Vajdomon bo'g'zli qabul hajmli O'zbekiston Ibrohimjon Yusupov. Tatamiya esa voleybolchilari Tojikiston Muhammad Solih Zobirov. Dar tatamiya esa raqobatning navbati davri sayyum Yukor bo'g'zli safar az Jamhuriy O'zbekiston Rasulbek Pardayev. Vajdomon bo'g'zli qabul az Jamhuriy Tojikiston Umarjon Mahmadbekov. Tatamiya voleybolchilari O'zbekiston Shohrux Norboyev. Raqobatning navbati dar tatamiya vazni 66 kg davridagi juda ko'p bo'g'zli safar hajmli Qozog'iston Miras Quvonchaliyev. Vajdokor bo'g'zli qabul hajmli O'zbekiston Amirxon Ozodov.
Tatamiya voleybol Tojikiston Shamil Ismoilov. Dar tatamiya raqobatning odati davri do'yim vazni 66 kg. Judokor yoki Safar Azumri Tojikiston Sherzod Nurzoda. Vajdokor Bojli Qabul Azumri Tojikiston Mustafa Rajab. Tatamisi voleybol Jabri O'zbekiston Rasulbek Bandarov. Tatamisi raqobat inovati davri sayyon vazn 60 kg. Judokor bu judokli safar az Jabri Tojikiston Abdullajon Yatemov. Va judokor bu judokli qabul az Jabri O'zbekiston Nurmuhammad Nazarov. Tatamiya voleybol Tojikiston Sherzod Nurzoda. Tatamiya davri do'yim vazni 66 kg. Judokor bu judokli safar Azumri O'zbekiston Izzat O'ktamov. Vajdokor bu judokli qabul Azumri Tojikiston Muhammad Odinashoyev.
Yatamiya g'olib az jumla Tojikiston Muhammad Odinashoyev. Tatami g'olib az jumla O'zbekiston Amirxon Ozodov. Raqobatning navbatdagi avtomobillar davri sayin vazni 50 kilogramm. Judoqlar boshidagi safar az jumla O'zbekiston Abdurazaqjon Burhonov va judoqlar boshidagi kabul az jumla Tojikiston Abubakr Shabozov. Davri vazni 60 kilogramm. Judoqlar boshidagi safar az jumla O'zbekiston Mahmudbek Tamirov va judoqlar boshidagi kabul az jumla Tojikiston Sardorbek Bahromov. Dar dami ise g'olib az jumla O'zbekiston Nurmuhammad Nazarov. Dar dami ise raqobatning navbatdagi davri sayin vazni 60 kilogramm. Judoqlar boshidagi safar az jumla Tojikiston Mahsabur Karimov va judoqlar boshidagi kabul az jumla O'zbekiston Jasurbek Aqrahmonov.
татами ду ғолиб аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Маҳмудбек Темиров. татами ду рақобати навбатӣ даври дуюм вазни 60 кг ҷудокор бо ҷоги сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Бекзод Юлдашев ва ҷудокор бо ҷоги кабуд аз ҷумҳурии Қозоқистон Бахдавлет Кабдешев. татами се ғолиб аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Ҷасурбек Қаҳрамонов. дар татами се даври сеюм вазни 60 кг ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумҳурии Тоҷикистон Нуриддин Шеров ва ҷудокор бо ҷоги кабуд аз ҷумҳурии Озарбойҷон Муҳаммадалӣ Ҳусиев. дар татами як рақобати навбатӣ даври сеюм вазни 50 кг ҷудокор бо ҷоги сафед аз ҷумҳурии Тоҷикистон Муяссаршоҳ Саидов ва ҷудокор бо ҷоги кабуд аз ҷумҳурии Тоҷикистон Рамазон Шодиев. татами ду кӯмаки доварон татами ду кӯмаки доварон кӯмаки духтурон татами ду духтурон татами се ғолиб аз ҷумҳурии Озарбойҷон Муҳаммадалӣ Ҳусиев. татами ду рақобати навбатӣ ҷудокор бо ҷудогии сафед аз ҷумҳурии Тоҷикистон Билол Неъматов ва ҷудокор бо ҷоги кабуд аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Ҷалолиддин Абриев.
Tatem ise raqobat navbati davrasi vazni 60 kg. Judoqor bozori safar az jumladan Qozog'iston Saidjan Mametov va judoqor o'zbek kabut az jumladan O'zbekiston Fazliddin Yoqubov. Tatami yang wali majlis Tojikiston Muyassar Shoh Saidov. Tatami yang davrasi vazni 50 kg. Judoqor bosh yoki safar az jumladan Tojikiston Ehromiddin Tojdonzoda va judoqor bosh yoki kabut az jumladan Tojikiston Omar Murivatov.
Татамиndo g'olib azmi Tojikiston Belol Ne'matov. Tatamindo raqobat inobatida milliy vazni ishtirok qilingan. Judokor bu judogi safed az Jumhuriy O'zbekiston Daler Asolxulov va judokor bozorgi kabul az Jumhuriy Tojikiston Yunus Gadoyev. Tatamiyan g'olib az Jumhuriy Tojikiston Umar Murivatov. Va tatamiyan davriy sayyor vazni 50 kilogramm. Judokor bu judogi safed az Jumhuriy O'zbekiston Damir Satarbekov va judokor bu judogi kabul az Jumhuriy Tojikiston Abubakr Mirzoyev. Tatamindo g'olib az Jumhuriy O'zbekiston Daler Asolxulov. Dar tatamindo raqobat inomati davridagi vazni 66 kilogramm. Judokor bu judogi safed az Jumhuriy Tojikiston Yaqub Asadullayev va judokor bu judogi kabul az Jumhuriy Tojikiston Naqibjon Mirzoyev. Dar tamise davrasi vazni 60 kilogramm. Judokor bu judogi safed az Jumhuriy Tojikiston Dovud Nurahmadov va judokor bu judogi kabul az Jumhuriy O'zbekiston Asilbek Isakulov.
Dadamian g'olib Azimli O'zbekiston Damir Sadarbekov. Dadamian raqobat inovati davrisayin vazn 50 kg. Judokor bosh yoki Safar Azimli O'zbekiston Safoxo'ja Sayfulloyev va judokor bosh Kabul Azimli Tojikiston Shohrux Isoqov. Tatamido g'olib Azimli Tojikiston Yaqub Asadullayev. Raqobatning navbati Tatamido davrisayin vazni 55 kg. Judokor bo judoki Safar Azimli Tojikiston Abu Bakr Xudoyev va judokor bosh Kabul Azimli O'zbekiston O'lmasjon Zokirov. Tatamian g'olib Azimli O'zbekiston Safoxo'ja Sayfulloyev. Tatamian davrisayin vazni 50 kg. Judokor bosh yoki Safar Azimli Tojikiston Xusrav Sayfulloyev va judokor bosh yoki Kabul Azimli O'zbekiston Temurmalik Eshpo'latov.
Tatami se volejbazchi O'zbekiston Asilbek Isoqulov. Tatami ise marhalayi chorak nihoi vazni 50 kilogramm. Judokor boshboki Safed Ajami O'zbekiston Dilshodaxon Mahmud Janova va judokor boshboki Kabul Ajami Tojikiston Zuhar Jumayeva. Tatami jak waznaj 50 kilogram davri seyum judokor boshboki Safed Ajami Tojikiston Idris Mirzoyev va judokor boshboki Kabul Ajami Ozarbayjon David Mamudov. Tatami ise volejbazchi O'zbekiston Dilshodaxon Mahmud Janova. Tatami ise raqobati navbati marhalayi chorak nihoining bo'lg'on judokor boshboki Safed az Jumhuriyat Tojikiston Rayhonai Rozizoda va judokor boshboki Kabul Ajami O'zbekiston Dilbar Nurulloyeva. Tatami volejbazchi Ozarbayjon David Mamudov. Tatami raqobat navbati davri seyum vazni 50 kilogramm. Judokor boshboki Safed Ajami O'zbekiston Islombek
Abdurahimov va judoqor bojxona qabul va Jumhuriyat Tojikiston Hazratbek Mengiboyev. Tatamindo Oliy va Jumhuriyat Tojikiston Abubakar Xudoyev. Tatamindo raqobati navbati vazni 55 kg davrasiga judokor va judoki safed ajri Tojikiston Oyatollo Abdurahmonov va judokor va judoki kabod ajri O'zbekiston Asadbek Rajabov.
Tatami jak volleyball jumri Tojikiston Azadbek Mengniboyev. Tatami do volleyball jumri Tojikiston Oyatollo Abdurahmonov. رقابات نوبتی در tatami jak judokor با جلوگی سفید جمهوری ازبکستان ایگورا سفارov. Tatami do judokor با جلوگی سفید جمهوری ازبکستان رستambek Sokibekov va judokor با jokabod از جمهوری آذربایجان ابراهیم طلیبov. Tatami volleyball jumri O'zbekiston Igora Safarov. Tatami jak wazni 54 kg judokor با جلوگی سفید از جمهوری تاجیکستان Omina Bonu Toshova و judokor با جلوگی از جمهوری تاجیکستان Zolayxo Mardonova. Tatami ise volleyball jumri O'zbekiston Dilbar Nurulloyeva. Tatami ise raqobat navbati marhalai chorak nihoi judokor با jluggi safed az jumri Qozog'iston Ernur Batemplani va judokor با jluggi az jumri Tojikiston Muhammadsoleh Sobirov. Tatami jak volleyball jumri Tojikiston Omina Bonu Toshova. Tatami jak wazni 66 kg davrasida judokor با جلوگی سفید از جمهوری قزاقستان منصور خیرجانov و judokor با جلوگی کبود از جمهوری تاجیکستان شمیم اسماعیلov.
Departamento voleybol O'zbekiston Ruslanbek Soqidov. Departamento Komandanti dairasi Judokor Bozorli Safar Azimli Tojikiston Sayriddin Ibrahimov va Judokor Bozorli Kabul Azimli O'zbekiston Ozodbek Qatoqulov. Departamento voleybol Qozog'iston Yernur Bajargali. Departamento raqobat navbati marhalaviy chorak nihoi vazn shashqlardan Judokor Bozorli Safar Azimli O'zbekiston Rasulbek Pardayev va Judokor Bozorli Kabul Azimli O'zbekiston Nurmuhammad Nazarov.
Tatami 1 g'olib jamoa Qozog'iston Mansur Xayrshon. Tatami Yapon davrasida vazn 66 kg. Judoqor bosh estafet ajri Tojikiston Sherzod Nurzoda. Boshliqlar bosh qabul ajri Tojikiston Muhammad Odinashov. Tatami ise g'olib jamoa O'zbekiston Nurmuhammad Nazar. Tatami ise marhale chorak nihoi vazn 60 kg. Judoqor bosh yoki safar ajri O'zbekiston Jasurbek Qahramonov. Boshliqlar bosh yoki qabul ajri Ozarbayjon Muhammadali Husiyev. Tatamido g'olibasi Jamhuriy O'zbekiston Ozodbek Atoqulov. Tatamiyan raqobat navbati markaziy Jamhuriyat nihoi Judoqor bosh yoki safar ajri O'zbekiston Abdurazzoqxon Borxonov va judoqor bosh yoki qabul ajri Tojikiston Muyassar Saidov. Tatami 2
Davri Sayev, judokor boshlig'i Safeda Jumri Tojikiston, Isomuddin Qosimov va judokor boshlig'i Kabod Jumri O'zbekiston, Shohrux Inomjon.
Tatami ise g'olib az Jumhuriyat Ozarbayjon Muhammadali Qusiyev. Tatami diğer g'olib az Jumhuriyat O'zbekiston Abdurazzoqjon Burhonov. Raqobat navbati dar tatami ise markali jahoniyat nihoyiy vazn shastlaridan Judokor Bojnokli Safar az Jumhuriyat Qozog'iston Sejan Mambekov va Judokor Bojok Kabod az Jumhuriyat O'zbekiston Asilbek Isaqulov. Tatamiya markali jahoniyat nihoyiy vazn poygaklaridan Judokor Bojnokli Safar az Jumhuriyat Tojikiston Umar Murivatov va Judokor Bojok Kabod az Jumhuriyat O'zbekiston Damir Satarbekov. Tatamida g'olib az Jumhuriyat O'zbekiston Shohrux Inomjonov. Tatamida davri sayin vazni 55 kg, judokor bosh do'li Safar az Jumhuriyat O'zbekiston Azamat Sobirov va judokor bosh do'li Kabod az Jumhuriyat Qozog'iston Muslim Qulbarov.
tatami ise Oliy bosh jumhuriy Qozog'iston Seyjan Mametov. Tatami ise Marg'ilay Sayin vazn 66 kg. Judokor bosh vaziri Safeda Jumhuriy Qozog'iston Baxdavlet Kabdeshev. Va judokor bosh vaziri Kabul Jumhuriy Tojikiston Bilol Ne'matov. Tatami ise Oliy bosh jumhuriy Tojikiston Bilol Ne'matov. Tatamido Oliy bosh jumhuriy O'zbekiston Azamat Sobirov. Tatami ise raqobat inovati davri Sayin vazn 66 kg. Judokor bosh vaziri Safeda Jumhuriy O'zbekiston Daler Asolxulov va judokor bosh vaziri Kabul Jumhuriy Tojikiston Yaqub Asadullayev. Tatami davri Sayin judokor bosh vaziri Safeda Jumhuriy Tojikiston Salmon Ilozor va judokor bosh vaziri Kabul Jumhuriy O'zbekiston Asilbek Xolmuratov.
Татамия волейбол Ҷумҳурии Тоҷикистон Умар Муриватов. Татамия вазни 50 кг маҳиллаи ҷаҳонатниҳоӣ ҷудокор бо ҷудокии сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Сафохоҷа Сайфуллоев ва ҷудокор бо ҷои қабул аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Темурмалик Пешпӯлатов. Татамиду ғолиб аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Асилбек Холмуратов. Татамии ду даври сеюм вазни 55 кг ҷудокор бо ҷои сафед аз ҷумҳурии Тоҷикистон Сафиалло Назаров ва ҷудокор бо ҷои қабул аз ҷумҳурии Тоҷикистон Исо Қодирзода.
Tatamiya Moliya vaziri O'zbekiston Temur Malik Eshqullatov. Tatamiya ise Moliya vaziri O'zbekiston Daler Asrafulov. Tatamiya Markaziy Oliy vazn kilogramm judokor bojogi Safar az Jumhuriy Ozarbayjon Devin Mahmudov va judokor bojogi Kabul az Jumhuriy Tojikiston Azratbek Megniboyev. Tatamiya ise Davrasayev vazn 63 kilogramm judokor bojogi Safar az Jumhuriy Tojikiston Muhammad Yusuf Solaymonov va judokor bojogi Kabul az Jumhuriy Tojikiston Ibrohim Boboxonov. Tatamiya Moliya az Jumhuriy Tojikiston Safiyalloh Nazarov. Tatamiya Moliya vaziri Ozarbayjon Devin Mahmudov. Tatamiya Davrasayev vazn 66 kilogramm judokor bojogi Safar az Jumhuriy O'zbekiston Amirxon Ozodov va judokor bojogi Kabul az Jumhuriy O'zbekiston Mahmudbek Tamirov. Tatamiya Markaziy chorak nihoyi vazni 28 kilogramm Yo'lbonovo judokor bojogi Safar az Jumhuriy Tojikiston Maryam Nazarova va judokor bojogi Kabul az Jumhuriy O'zbekiston Dilnura Omonova. Tatamiya Moliya vaziri Tojikiston Maryam Nazarova.
رقابت نوبتی در تتمیه مرحله 4 نهایی وزن 48 کیلوگرم میانی بانوان جودوکار بازداری سفید از جمهوری ازبکستان سربیناز عبدالصمدova و جودوکار بازداری کبود از جمهوری تاجیکستان نفیسا اتاجانova. Tatami se g'olibi az jumhuriyat Tojikiston Muhammad Yosin Sulaymonov. Tatami g'olibi az jumhuriyat O'zbekiston Sarbinoz Abdusamadov. Raqobati navbati dar Tatami se Gavri Sayum vazni 66 kg. Judokor bozorgi safir az jumhuriyat Tojikiston Habibullo Muhammad Rofi. Va judokor bozorgi qabul az jumhuriyat O'zbekiston Maksim Koshnev. Tatami yakom marhalai 4 nihoi vazni 48 kg. Judokor bo judogi safir az jumhuriyat Tojikiston Nushin Jumayeva. Vajdokor bozorgi qabul az jumhuriyat O'zbekiston Gulnar Xushbaxtova. Dar tatami do davri sayom vazni 66 kg. Judokor bozorgi safir az jumhuriyat O'zbekiston Amirxon Ozodov. Vajdokor bozorgi qabul az jumhuriyat O'zbekiston Muhammadbek Temirov.
Tatamiyak volleybol jamoasi O'zbekiston Mulla Xushbaqtov. Tatamiyak vazni 44 kilogramm judokor mashg'ulot safi az Jumhuriyat Tojikiston Ominaxonov Toshov va judokor mashg'ulot qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Diyora Saidqulova. Tatamiy esa g'oliba az Jumhuriyat O'zbekiston Maksim Kocher. Tatamiy esa raqobat navbatli marhilai Kasalobaxsh vazni 60 kilogramm judokor bosh Safar Jumhuriyat Tojikiston Muhammad Soleh Sobirov va judokor bosh qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Tatamiy esa g'oliba az Jumhuriyat Tojikiston Muhammad Soleh Sobirov. Dar tatamiy marhilai Jumhuriyat vazni 55 kilogramm judokor bosh Safar Jumhuriyat Tojikiston Abubakr Xudoyev va judokor bosh qabul az Jumhuriyat Tojikiston Oyatullo Abdurahmonov.
татами دو گل مجموعه تاجیکستان ابوبکر خدایی tatami سه گل مجموعه تاجیکستان جسوربek قهرمان татами се рақобат навбатии марҳилаи нимониҳоӣ вазни 50 кг полвон гудокор бо ҷониби сафед аз ҷумлаи тоҷикистон мадина қурбонзода ва ҷудокор бо ҷониби калон аз ҷумлаи ӯзбекистон дилшодахон маҳмудҷонова
G'oliy G'azjumriy Tojikiston, Do'randagi birinchi Grand Slam 2025 va Qahramoniy Osiyo o'yini navbasi Madina Qurbonzoda va final ro'yxatida. Raqobat navbatli davriy nihoi vazni 50 kg. Varzilar bosh dodi Sabirajoniy O'zbekiston Zuhra Abdo Xalifova va judokor bosh Qabul Azimiy O'zbekiston Dilbar Nurullayev. Tadamiyat G'oliy G'azjumriy O'zbekiston Diyora Saidqulova. Raqobatning navbatli marhalayi tasavvurlash daqiqami yakun vazni 50 kg. Judokor G'oliy Safed G'azjumriy Tojikiston Muyansar Shor Saidov va judokor bosh Qabul G'azjumriy O'zbekiston Damir Satarbekov.
Tatamido, Volivas Uzbekistan, Ozodbek Atopxo'lov. Tatamido, Marglavicha Oryan Nihoyi, wazni 55 kg. Judokor bo judogi Sabir Azumi Uzbekistan, Shohrux Inomjonov. Va judokor bo judogi Kabul Azumi Uzbekistan, Azamat Sobirov. Tatamido, Volivas Uzbekistan, Azamat Sobirov. Va Iman Nihoyeva. Tatami jak wazni 50 kg, Marglay Tasalobash. Judokor bo judogi Kabul Azumi Uzbekistan, Safoxo'ja Sayfulloy. Va judokor bo judogi Kabul Azumi Tojikiston, Hazratbek Mengniboyev. Tatami ise Marglavicha Oryan Nihoyi wazni 60 kg. Judokor bo judogi Sabir Azumi Qozog'iston, Mansur Aljanov. Va judokor bo judogi Kabul Azumi Tojikiston, Muhammad Odinashoyev.
Pytanie drugie. Golda Skład. Pytanie C. Wali Mazurek Tadżykistan Muhammad Edin Shoya. Ba Nimani Hoydobeva. Tatami Jak. Margay Nimani Hoy Mazan 5 kg. Judokor Bojlogi Safed Ajami Uzbekistan. Abdul Razak Khan. Borkhanov. Va Judokor Bojlogi Kabul Ajami Tadžikistan Omar Murivatov. Tatami C. Margay Chavarani Hoy Vazni 66 kg. Judokor Bojlogi Safed Ajami Uzbekistan Asror Abdulhamidov. Va Judokor Bojlogi Kabul Ajami Uzbekistan Mahmudbek Temirov. Tatami Du. Margay Tasalobaksh Vazni 16 kg. Judokor Bojlogi Safed az Jumhuriy Tojikiston Nafisa Atajonova. Va Judokor Bojlogi Kabul az Jumhuriy Tojikiston Nushin Jumayeva. Tatami Do Vali Mazurek Tadžikistan Nushin Jumayeva. Raqobat navbati dar tatami Do Margay Nimani Hoy Judokor Bojlogi Safed Ajami Uzbekistan Zabnigor
qo'llashi. Boshliqlar boshlig'i qabul az jumlayi Tojikiston Maryam Nazarova. Katamiya Oliy vaziri O'zbekiston Abdurazakjon Bo'rxonov. Katamiya Raqomat navbati marhalayi nihoi Varachilar bosh yoki Savat Ajri O'zbekiston Temur Malik Eshqulatov va Julyakor bosh yoki Savat Ajri Ozarbayjon David Mahmudov. Departamento Oliy vaziri O'zbekiston Zamidor Ulashov. Dar Damiydu marhalayi nihoi vazni 48 kg. Judokor boshlig'i Safar Ajri O'zbekiston Sarvinoz Abdusamadov. Boshliqlar boshlig'i Qabul Ajri O'zbekiston Qo'lkar Xushbaxtov. Tatami ise Oliy vaziri O'zbekiston Mahmudbek Kabirov. Tatami ise Raqobat navbati marhalayi chorak nihoi vazni 66 kg. Judokor bu judolik Safar Ajri Tojikiston Bilol Ne'matov. va Julyakor boshlig'i Qabul Ajri O'zbekiston Daler Asoqulov.
Petamiyan G'olibaz Jamhuriyat O'zbekiston Temur Malik Eshpo'latov. Petamiyan vazni chiqaruvchilardan bo'lib bunyakor bu Joriy Safet az Jumhuriyat Tojikiston Zolayxo Mardonova. Majliskor Vazirlik qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Diyora Saidqulova. Petamiyan G'olibaz O'zbekiston Qo'lkar Xushvaqtov. Tatamidu Madlay Kasalbax vazni Tojibaklardan bunyakor bu Joriy Safet az Jumhuriyat Tojikiston Oyatullo Abdurahmonov. Majliskor bu Joriy qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Rustambek Sopidikov.
Tatami esa g'olib az jumladan O'zbekiston Davlat Asrorqulov. Raqobat inovatiy daqiqasi Mahliyalar Jahoriyat Navoiy Judokor bu judogi safed az Jumhuriyat Tojikiston Muhammad Yosin Sulaymonov va judokor bu judogi qabul az Jumhuriyat O'zbekiston Maksim Kochnik. Tatamido g'olib az Jumhuriyat O'zbekiston O'zbekistonbek Sopidekov. Tatamido Marlay Kasalobaxsh vazni 55 kg. Judokor bu judogi safed az Jumhuriyat O'zbekiston Shohrux Inomjonov. Bosh doktor bu judogi qabul az Jumhuriyat Tojikiston Safiyallo Nazarov.
Tatami ise Oliy vaziri O'zbekiston Maksim Koshin. Raqobatning navbati darajasi Marlay Imaniyev vazni 60 kg. Judokor bosh vaziri Safed Azumriy Qozog'iston Yernur Batelgayev. Judokor bosh vaziri Azumriy O'zbekiston Nurmuhammad Nazarov. در دنبال یک مرحله نهایی جدوکار بازداری استفاده از جمهوری تاجیکستان محمد آدیناشوی و جدوکار بازداری کبیر از جمهوری ترکمنستان محمود بیر تیمیرov. Tatami ise Oliy vaziri Qozog'iston Yernur Batelgayev. Raqobatning navbati darajasi ise marhala nihoi Judokor bosh vaziri Safed Azumriy Ozarbayjon Muhammad Ali Husiyev va judokor bosh vaziri Kabul az Jumhuriy Qozog'iston Seyjan Mametov. Tatami ise G'olib az Jumhuriy Ozarbayjon Muhammad Ali Husiyev. Tatami to marhala nihoi vazni 55 kg. Judokor bosh vaziri Safed Azumriy Tojikiston Abubakar Xudoyev va judokor bosh vaziri Azumriy O'zbekiston Ozodbek Atoqulov.
در رقابت ملی مجموعه تاجیکستان ابوبکر خداییان به فینال راه می‌یابد. رقابت نوبتی در ادامه مرحله نیمه‌نهایی جودوکار با ژاک سفید از جمهوری ازبکستان عظمت صابیرов و جودوکار با ژاک کبود از جمهوری تاجیکستان از جمهوری ازبکستان اسیلبек خورموراد.
در تمیه اولی و جمهوری تاجیکستان محمد قولیناشوی به فینال راه می‌یابد. رقابت نوبتی در طی یک مرحله تسلابخش ورزشگر با جداگی سفید از جمهوری تاجیکستان بیلال نعمتов و ورزشگر با جداگی کبود از جمهوری تاجیکستان محمد یاسین سلیمانов. در طی دو مرحله نیمه‌نهایی وزن 66 کیلوگرم جداکار با جداگی سفید از جمهوری ازبکستان دالر اساقولov و جداکار با جداگی کبود از جمهوری ازبکستان ماکسیم کوشنر. تتمیه ولی بیلال نعمتov با فینال برای رقابت مدال برنجی ادامه می‌دهد.
Tatamindo Golden Score. Tatamindo Volleyball Jumlayi O'zbekiston Maksim Koshkin. Hozirlik va memnuniyat bilan Federatsiya bildirdi raqobatlar davri va Jamhuriyat va raqobatlar finali asosida hafta o'g'oz qiladi. Tashakkur ederim.
از اهل تالار از بچه‌هایی که قسمتی شرق را اختیار کردند احتراماً خواهش می‌کنیم که برای اشتراکتان در رسمی افتتاح و تماشای سبقت‌های فینالی روز اول این مسابقات جایهای خود را ترک نکنید. خواهشمندیم یک بار دیگر به ترتیب درستی نیمه شرقی این کاخ محتشم توجه کنیم. از دستاندرکاران از کارمندان محبوب حفظی حقوق جهت نظامی درست در این منطقه و ترتیب علاهیده مخلصی بچه ها توجه مخصوص ظاهر کنید. یک بار دیگر به سمت مخلصان حاضرین ارجمند هواداران مشتری جدا میرسانیم که بعد از رسمی افتتاح رقابت‌های فینالی این مسابقات محتشم برگزار می‌گردد. خواهشمندیم که جایهای خود را اشغال کنید و بعد از چند دقیقه رسمی افتتاح آغاز می‌گردد. تنتنه رقابت‌های نهایی پهلوانان را در روز اولی نخستین مسابقه جام آسیا در تاجیکستان یک جایه شاهد می‌شویم. سلامت باشید. درود و سلام صمیمی با شما دوستان ارجمند مهمانان عالی قدر. Greetings, ladies and gentlemen, dear friends and honored guests. در دایره چهارمین‌های با شکوهی روزی پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان امروز بار اول در پایتخت وطن محبوبمان شهر دوشنبه مسابقه با شکوهی جام آسیا میان نورستان و جوانان برگزار می‌گردد. This year,
and for the first time in the capital of our beloved country, Tajikistan. First time is being held in the Hoji Sharif Cadets in Junior Asian Cup tournament. And this event is being held in the occasion of the Day of Flag of the Republic of Tajikistan. دوستان ارجمند حاضرین گرامی در این عید محتشم عیدانه جودای مملکت در تنتنه عید محتشم معاون یکم رئیس شهر دوشنبه شریفی بختیار محمودزاده و رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمدزاده ذوالفقار احمد شرکت دارند که حضورشان را خیر مقدم می‌گوییم. At today's event, we are honored by the presence of the first Deputy Mayor of Dushanbe, Sharifi Bakhtiyor Mahmoodzada, and here the Chairman of the Committee for Youth and Sports under the Government of the Republic of Tajikistan, Gul Ahmadzada Zulfiqar Ahmad. بایستی افتخار است که در این مسابقه اولین بین المللی جام آسیا بین نورسان و جوانان در پایتخت وطن محبوب ما 600 نفر ورزشکار نورس و جوان از 6 کشور آذربایجان، ازبکستان، قرقیزستان، قزاقستان، دسته فدراسیون بین المللی جودو و منتخب مکمل تاجیکستان حضور دارند. In this event, more than 600 representatives and athletes in the sports of judo from 6 countries around the world are present. And these are from Azerbaijan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, the team of the International Judo Federation, and the team of Tajikistan. حالا با کمال احترام سخنی اولین تبریکاتی و معاون یکم رئیس شهر دوشنبه شریفی بختیار محمودزاده داده می شود. And now we respectfully invite the first Deputy Mayor of Dushanbe, Sharifi Bakhtiyor Mahmoodzada, to